Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, assalomu alaykum kanalimiz mehmonlari. Syomkamizni yana Namangan shahri 5-chi mikroyonda joylashgan Shanba bozoridan olib boryapmiz. O'z nomi bilan ushbu bozor har haftaning shanba kuni bo'lib o'tadi. 5-chi mikroyonda joylashgan Yashil dehqon bozorining ichida. Hurmatli kuzatuvchilar, bilmaganlar uchun adres 5-chi mikroyon Nabahor stadionining atrofida yoshlar bog'ining ro'parasida joylashgan. Kela olasizlar. Har shanba kuni bo'lib o'tadi. Soat abitakin 3 largacha bo'ladi taxminan. Xo'p, sizlarga hozir shu yerdan qo'ldan kelgancha buyumlar, instrumentlar tanishtirib o'tamiz. Xohlasa ruxsat berilganlarni nima kerak bo'lsa telefon nomerlariga kanalimiz nomidan murojaat qilib sotib olishingiz mumkin. Xo'p, diqqat bilan kuzatib turasizlar, videoga esa mehnatimiz uchun bittadan like bosib qo'yasizlar. Kanalimiz mehmonlari obuna qo'yish esdan chiqmasin. Shunaqa kerakli foydali videolarni chiqazib turamiz. Vaqtingizga qarab videolarimizni ko'rib borish imkoniyatiga ega bo'lasizlar. Bo'lmasam boshladik. Diqqat bilan kuzatib turasizlar. Sizlarga bir vaqtdan ruxsat berilganlarni tanishtirib o'tib bora olamiz. Hurmatli obunachilar, bozordan eski minilgan velosiped, skuter, shunaqa narsalar narxini bilib bering deganlar uchun endi bu yerda asosan nomer berishmaydi. Shunda bo'lsa ham sizlarga narxini so'rab bilib berishga harakat qilamiz. Kela olasizlar, shanba kuni bo'ladi asosan mana yerda muravaychamiz bor ekan, sotiladi deb qo'yibdilar. Amaki, nech pul deyapsiz buni? 13 million. 13 million? Nimaga yuradi bu? Toklimi? Batareyaligi? Akkumulyatorli ekan, toklik, hurmatli obunachilar. Yili qanaqa buni? Yili 20 kun o'ldab kelganimda. O'zi yili ham yangi ekanmi? Ha, yangi. Ha? Ichiga topdi. Probek kamda shunda, to'g'rimi amaki? Probek kam, to'g'rimi? Kam yurgan demoqchiman. Yangi, yili ham yangi. Jingping ekan nomi, Tiger. Nech pul dedingiz narxini yana bir marta? 13 million. Buni ochiladi bu hafta. Ha, ochiladi, suriladi. To'rtta qop yuklaydi. To'rtta qop yuklasa bo'laradi. Ruchnoylari ham bor ekan-a? Ajoyib. Ha, nomeringizni qoldirib qo'yaymi? Amaki? Telefon qilishavsizmi? Baribir yozib qo'yibsiz-ku, ha? 91-350-40-01 hurmatli obunachilar. Narxi ma'qul bo'lsa telefon qila olasizlar. Kelishtirib ham berasizmi? Narxini kelishtirib ham berasizmi? Yo bo'lish narximi? O'tib berasiz-a? Yaxshi, murojaat qila olasizlar. Bu yog'i rabochiy asosan germanskiy bo'lish kerak velosipedlar. Nech pul u aka? 1.5. Biron nomdan gapirib qo'ydingizmi? Mana aksiya. Zo'r. Zo'r. Bu bayikimiz nechi pul ekan? Bayikmi, nima bu, akalar? Motobayikmi? 500 dollarmi siznikimi? Yurganmi, aka, yo yangimi? Yurgani. 500 dollar. Nimali bu, aka? Aka, to'klimi? Qanchaga yetyapti? 65-60 km yetadi. Tezligi nechi? Tezligi ham shunaqa. Shunaqa? Yaxshi. Kelishtirib berasizmi axir? Nomeringizni qoldiraylikmi oshna? Nechchi nomer? 95lik. 808. 1770. Boshdan aytib yuboring narxini. 500 dollarga. 500 dollar kelishtirib berasizmi? Baho qilib ko'rishdimi? O'tgan bozor bu bozormi? Qanchaga bermadingiz, bermagan bahoingiz? 4.5ga berdim. 4.5ga bermadingizmi? 50 dollar. Ha, millionga. Yaxshi, demak 500 dollar hurmatli obunachilar kelishtirib berar ekanlar. Xudo xolisi ishqibozlar murojaat qila olasizlar. Yangidan ancha arzon. Rahmat, sizga omad. Bozoringiz bo'lsin. Detski velosipedlar bu yog'i. Nech pul ekan bular narxi akalar? 550 ming. Yangi bu? Yangi. Buni chi? 20 razmer. 600 ming. Bu ham 550 mingmi? 550 ming. 16 razmer. Mana nech pul? 28mi? 900 ming so'm ekan. Germanskiy rabochiy velosiped 28 razmerda. Yangimiz nechi pul? 1 million 200 ming so'm. Ruchnoy tormiz, oyoq tormiz ekan, skor yo'q ekan. Bunisi ham shunaqami? Bir xil. Bular nechi pul ketyapti?
Manonimiz 1 million 300 ming ekan, ruchnoy oyoq tormiz ekan, germaniyski velosiped, alyumin rami, alyumin rami. Ha, temirmi? Temir rami ekan. Bu ham shunaqa, 1 million 300 ming so'm ekan bunisi ham. Buchi? 1.5? 2.5 mi? Yo'q. 5 skor bu yerda? 5 skor. Ha, siz kimasizmi bu? Ha, 7 ta skorlimi? Ha, bo'ldi, skorli ekan-da. Shuningni hisobiga 2.5 million so'm ekan, hurmatli obunachilar. Zo'r. Rahmat aka. Yo, nomer qoldiraylik. 93lik 262 1152 dastavka xizmati ham bormi? Shahar ichida dastavka xizmati bor ekan, hurmatli obunachilar. Rahmat. O'sh, qizilni bildingmi? Mashina ham bilaylikmi, amaki? Sizdanmi? Bilib olaylik narxini. Narxini. $700, assalomu alaykum. Hamma yoqqa yar zo'r yoyilibdi, gap yo'qmi? Salomatlik yaxshimi? Zimsiz? Gap yo'q. $700 deyapsizmi? Rabochi mi amaki? Siz ko'rsatmayapti, rabochi mi? Rabochi. Benzinlimi bu? Benzinli aka. Zo'r. Bike mi endi bu? Motobike mi? Yaxshi, o orta gulshetlari ham boshqacha ekan. Zo'r, xullas $700. Rabochisi benzinlik ekan. Salomat bo'ling. Qanaqa endi bular narxi? Narxi yo'q, bebaho. Bebaho. Nechta pul aka? 7.5 million so'mga. Benzinlimi, to'klimi aka? To'klik ekan. Chiroyli ekan. Yangi shkilga? Yangi. Vasat firmaniki ekan. Brend. Sportivniy balonlar, qaranglar. Andaqa diskka shkilga? Zo'r. Tezlik qanaqa ekan aka? 65. Manida monitorlari ham bor ekan, nimalar ko'rsatib turadigan tablosi. 65 tezlik. Nimasi ham shunga yetadi, zaryad-a? Zo'r. Zo'r. 7.5 million so'm ekan, do'stlar. Aka, sizning nomeringizni qoldirmaylikmi, nobodi? Qoldiraylik. Nechchi nomer? 77lik. 156. 10-15. 10-15, hurmatli obunachilar. Lekin ko'rinish nimalari vaqt chiroyli ekan. Modni ekan, zo'r. Zo'r aka. Salomat bo'ling aka, bozoringiz bo'lsin. Hop, yana boshqachasi bor ekanmi? Oldidan qaraylik. Buning kimdan aka, amak sizkimi? Nech pul narxi? 8 million. 8 million so'm. Akkumulyator bu yerda? To'kli. Yangi narsa. 54 km yurdi xolos. 54 km yurdi xolos, ha? Yaxshi, zo'r. Nech pul narxi ham aka? 7.5 million. 7.5 ga berasiz. 8 million deyapsiz, ha? Zo'r. Tezlik shuymi? 60-65 bormi? Tezlik 1.40. Kilometr ko'p yuradi bular bu. Aha. 100 km. 100 yuradim bitta zaryad bilan, ha? Bitta zaryad 200 km yuradi. Zo'r. Nechta pul? Bularni. Nomeringiz nechchi? 92mi? Ha. 97lik. Aytaram? Aytaring, ha? Aniqmi? Ha. 680. 87, 80. Murojaat qilinglar ushbu nomerlarga. Yangisi ekan, hurmatli obunachilar. Amak, bozoringiz bo'lsin. Yangi o'zi, yangi ham 2024 yangi. Yangi. Uzoqqa kelgan yo'q, endi keladi. Bo'ldi, bo'ldi. Endi kelyapti. Bundan buyoq kelishi mumkin, ha? Yangi keladi. Yaxshi, rahmat amaka, bozoringiz bo'lsin. Manida yana bittasi bor ekan. Bunisi chichak sal ko'proq yurgan bo'lsa kerak, lekin yangi. Vasat ekan bu. Ish bilan bir xil bo'lish kerak, do'stlar. Bu yoq yana eski o'sha har xil instrument buyumlar. Komplekt ключ so'raganlar bor edi. Aka, nima gap? Charchamayapsizmi? Shu yerga o'rnashdingizmi endi, bo'ldimi? Ha? Bo'ldi, shu yerda qoldim deydi-ku. Ildiz otdim shu yerda deydi. Chiqarib yubormaysizmi? Instrumentlar yangisi hammasi, do'stlar, ko'rib turibsizlar. Narxlari qulay, xudo xolasa. Bu yog'i svarka apparat. Bular ham siznikimi? Gazon uradigan nima bor ekan? Nima edi? Ismini chiqarib qo'yaman shuni. Tarsovka. Tarsovka.
Nima sepadigan dori separat sepadigan apparat va nimamiz? Jodimiz. Qashak, quruq farqi. Zo'r. Yangisi endi bular aka, yangilari. Xitoymidi bular? Qozog'iston. Qozog'iston. Motor abmotkalarimiz. Aha. Narxi nech bo'ladi? 2.800.000 kamaydi. 2.800.000 so'm deyaptilar. Bunimiz yangimi aka? Birotta bo'chi yo'q-a? Nech pul bu? Bu 1.200.000 kamaydi. 1.200.000. Yog'ochgami yo anu nimalagami? Aluminiy ham ketaveradi, anu akfa nimalari kerak. Zo'r. Gazon uradigan nech pul? Ha? Gazon yangi salom. Qaytiga? 10-inch avgust. 10-inch avgust. Qaysi deding shaharda? Xo'p, akamiz Moskva, Rossiyaga salomlar yo'llayaptilar. Jiyanlari, o'g'illari kimgadir? O'g'lingizmi? Isminglar nima? Abdulaziz. Abdulaziz akamizga qayerdalar, so'rang-chi? Qayerda eding? Ulan-Ula. Qaysi oblast? Buryatova. Oblast, oblast. Oblast Ulan-Ula. Aka uzdan chiqarlar, aytib qo'ying. Aka uz dedi. Aka uzdan chiqamiz degan xolos. Shanba bozorida. Shanba bozorida. Kech qolmadi, yashil bozordan. Yashil bozordan. Salomat bo'ling. Rossiyadagilarga salom hamalarga. Rahmat, salomat bo'ling. 750 000 so'm kamaytirib berilar ekan. Zapas pichog'i bor deyaptilar, udunli netli ham bor. Aka uz deb olsang chiqamiz. Suvarka apparatlar bor ekan bu yog'i, yangi hammasi, katta kichik. Mikserimiz bor bu yog'i. Xullas narsa ko'p, kela olasizlar. Bu yog'i velosiped, skuter, muravey shunaqa narsalar. Qani? 90-550. Sizga nima 90-550? 05 09 murojaat qila olasizlar, instrumentlar kerak bo'lsa. Narxini yengil qilib beryapti. Narxini yengil qilib beraman deyaptilar. Rahmat, salomat bo'ling. Xo'p, hurmatli obunachilar, endi bu yerdan chiqamiz-da, kelgan mana shu bozori yoniga. Bozor ishini ochib qorishiga. Mandaqa muravey, skuter, shunaqa narsalari do'kon ochilibdi, uni ham sizlarga narxini bilib beramiz. Aka, salomatmisiz? Yangilari muddatli to'lovga ham bor ekan. Qiziquvchilar misol muddatli to'lovga olmoqchi bo'lsalar, uni ham iloji bor ekan. Ular naqdga olganga yetmaydi baribir. Hormaylar, assalomu alaykum. Kim qarayapti? Siz qarayapsizmi uka? Sportivniymi? Hammasi. Deyarli. Nechi pul mana bu suka? 2.5 million so'm. Zo'r. 2.5 million so'm ekan sportivniy velosipedimiz. Qanaqa bu? Germonmi? Qayeriki? Qayeriki? Bilmaysizmi? Pulni. 2.5 million. O'zbekmisan? Yo ruscha gapiraman. O'zbekmisan? Qayeriki? Germaniyami qayeriki? Bilmaysan-a? 2.5 million so'm ekan xullas, o'sha sportsmenlar minadigan velosiped. Narginisi nechi pul uka? 1.5 million so'm. Keyingisi? Bu ham 1.5 million so'm, a? Bunisichi? Qancha? 650 000 so'm. Zo'r, 650 000 so'm ekan navbatdagisi. Bunisichi? 600? Zo'r. Qayerdan olib chiqding uka buni? O'zing domda turasanmi? Hovlimi, dommi? Dom. Nechinchi dom? Turishi bilan yashaymiz shu yerda, ustam. Ustam bor, a? Ular yurishlari yaxshimi? A? Muammosi yo'qmi? Ichlarida ana nimalarning ichida? Yangi. Mexanizmlarda? Yangi. Yangi qo'yilgan, a? Zo'r. Narxida adashmading-a, to'shni? Nomering nechchi uka? Nomer bilan ham sota olasan, sotmaysan, a? Yaxshi. Keyingi bozor ham chiqasanmi ishqilib? Chiqadi, a? Yaxshi. Demak, hurmatli obunachilar, sportivniy velosipedlar kerak bo'lsa, xarid qilishinglar mumkin kelib. Xo'p, hurmatli obunachilar, mana boya aytib o'tgan joyimizga keldik, ya'ni skuter, muravelar sotiladigan joyga. Mana bu shanba bozorimiz, bu yerda ham bozor bo'layotibdi. Asosan bu yerda produktlar sotiladi arzon narxda. Xo'p, mana e'tibor berasizlar, skuter hamda har xil tonna, ya'ni yuk olishi mumkin bo'lgan muravelarimiz, elektromuravel. Motobloglarimiz ham bor ekan. Dehqon, fermer aka-ukalarimiz uchun bemalol kela olasizlar.
shanba kuni kelsanglar yoki boshqa kuni vaqtingiz bo'lsa kela olasizlar. Bemalol xarid qilib ketishingiz mumkin. Yaxshi, qulay narxlarda va muddatli to'lovga ham bor ekan. Xohlovchilarga agar. Yana Kentavr motoblogimiz. Adashmasam 7 talik shunaqa bo'lish kerak. Benzinlik narxini bilamiz, bular ham chiroyli qilib. 3 g'ildirali mana Hoja aka deb nomlanadi. Skuter. Bularni ham hozirlarga chiroyli qilib ma'lumotlarni beramiz. Narxi necha pul? Muddatli to'lovga qanaqa bo'ladi? Funksiyalari qanaqa? Sifati qanaqa? Shularim ma'lumotini sizlarga chiroyli qilib bilib beramiz. Jatkillarimiz bor ekan mana urum uchun. Bug'doy, poya shunaqalarni urish uchun. Juda ham zo'r va mustahkam aliga sifatli narsalar. Bu yog'i har xil 500 kilodan tortib yog'i 3 tonnagacha bo'lgan elektromuravaylarimiz. Xohlasangiz kabinkali, xohlasangiz usti ochiqidan. Juda ham zo'r mana har xildan bor. Sotilibdi hozir Hoja aka deb nomlangan skuterimizdan sotilibdi ichkarida. Ko'rsatamiz, akalarimiz tekshirib olishdi, baraka bo'libdi. Akalamasiga kirib olaylik. Xo'p, mana shunimiz sotilibdi. Uch g'ildiralik, nomi Hoja aka skuter. Amaka, assalomu alaykum. Sizgami endi bu, xudo xolasa? Salomatligingiz yaxshimi? Buyurib nasib qilsin, barakasini bersin. Yaxshi kunlarga, tagidan shamol aylanib turaversin. Bolalaringiz o'zi berishda, pullari ko'payaversin. Duoda ish katta. Xudo xolasa mingni beradi inshaalloh. Inshaalloh. Akalar necha pul bo'ldi endi? Narxini ayta olamizmi? 7 million 200 mingga sotib oldinglar. Hozir zaryadni ko'rishyapti. Zaryadni to'ldirib olishmoqchi, bir tekshirib olishmoqchi. Xudo xolasa mana batareykasi hozir qizil yonib turibdi. Batareyka polni to'lgandan keyin mana ko'kka aylanadi. Telefonga o'xshagan narsa, juda ham oson. Orqasiga yuk olishingiz mumkin, xolasangiz nevaralar yoki kimdir bemalol o'tirgizib olib nima qilsangiz ham bo'ladi mana. Oldi orqa juda ham zo'r. 7 million qancha dedinglar? 7 million 200 mingga sotib olinibdi. 3 tumaniga ketar ekan. Jo'ja qishlog'igami shunaqamidi? Guliston, Jidakapa, Guliston. Mana yerga bemalol produktini solishingiz ham mumkin. Nima solsangiz ham bo'laveradi, xudo xolasa. Zo'r, buyurib nasib qilsa, amaka. Yaxshi kunlarga mining. Xo'p, bo'lmasa, hurmatli obunachilar, boshlaymiz. Ma'lumotlar berish diqqat bilan kuzatib turasizlar. Narxlari ma'qul bo'lsa, kela olasizlar, telefon nomerlar ekranda bo'ladi. Boshlang'ich to'lovsiz 12 oydan 84 oygacha. 84 oy endi taxminan 6 yil bo'ladimi, qanaqadir hisoblab ko'ramiz. 7 yil, 6 yil shunaqa bo'lishi kerak. Nabiyev Texno ekan, Telegram, Instagramlar bor ekan. 99-768-30-07 Arxamjon akamiz, 99-767-30-07 Murodjon ukamiz, bemalol murojaat qila olasizlar. Kela olasizlar, har kun ishlashadi. Shanba kuni kelsanglar agar bozori ham ko'rib ketasizlar yoki bo'lmasa qolgan kuni qaysi vaqt bo'lsa ham kechki soat 8 gacha kelib turman shu yerdan. Mana shu texnikalarni qulay narxda sotib olishingiz mumkin. Like bosish esdan chiqmasin, bo'lmasa chiroyli qilib narxini sizlarga tanishtirib o'tamiz. Hurmatli obunachilar, demak, obzorimizni boshladik. Diqqat bilan kuzatib turasizlar. Narx navosi barcha qulaylik funksiyalarini sizlarga erinmasdan tanishtirib o'tamiz. Bizga ma'lumotlari Murodjon ukamiz o'zlari chiroyli qilib tanishtirib o'tadilar, xudo xolasi. Necha tonnali uka? Assalomu alaykum bu. Assalomu alaykum. Salomatlik yaxshimi? Charchamayapsizmi Murodjon? Farzandom ukamiz, aka o'z obunachilari. Ushbu mototsiklimiz 3 tonnali. Aha. Bu uncha-muncha yo'q, texnikada yo'q qulayliklar bor, mana ko'rasiz hozir. Yarimta kalitka o'taladi. Yarimta kalitka. Orta balovlari bo'sh balov hisoblanadi. 3 tonnagacha bemalol ulanmasdan yuk ko'tara oladi. Orta balovlarni, bortlarni ko'rsatsangiz bo'ladi. Bu bilan xotirjam har qanday og'ir yuklarni tashishlari mumkin. Ushbu mahsulotimizda hop, benzinli bo'ladi. Dvigatellari benzin 100 km ga o'rtacha 5-6 litr xarajat qiladi. Aha. Xo'p, undan keyingisi
Bu mototsikllarimizni xohlagan qulay usulda sotib olishlar mumkin. Naqd pul ko'rinishda pul o'tkazish, kredit hisobida ham beradi. Berilarida yaxshi. Ya'ni kredit hisobida beradigan bo'lsa, narxlari 33 million so'm bo'ladi. Mahalla hokim yordamchisini tavsiyanomasi asosida beramiz. Hamma joylarga dvigatelni mototsiklimizga 1000 kilometrgacha bepul servis xizmatimiz mavjud. Tushunarli. Demak, 1000 kilometrgacha biror nima bo'lsa, texnik tarafdan bepul servis xizmati bor. Yaxshi. O'zimiz ko'rib. Juda ham zo'r. Zavod tomonidan garantiya berilgan. Yaxshi. Xo'p, bunga keladigan bo'lsa, texpasport nomer topiladi. Kimning nomiga olinsa, o'sha odamga bizga pasport danalarini berilsin. Biz shot spravka qilib merovga borishganda nomer taqish uchun hujjat qilib beramiz. Hozir bunga Murodjon prava kerak bo'ladimi yo'qmi? Bunga A kategoriya prava kerak bo'ladi. Agar BC pravalar bo'ladigan bo'lsa, A kategoriyani mototsiklni haydash bilsa, merovga borsa 500 ming so'm to'lovi bor. 080 forma bilan borishadi, o'zlari bilan olib. 500 ming so'm to'lov qilishadi, o'zi merov beradi yo'llanma. Borib 500 ming so'mga ekzamen topshirishadi. Agar ekzamendan muvaffaqiyatli o'tsa, qaytib kelishadi, o'zi sertifikat beradi. Ekzamen olganda 250 ming yoki 270 ming so'm orasida to'lov bor, to'lov qilishadi. Pravalarni qatoriga ani ham urib beradi. Urib beradi, demak, Bu mototsiklimizni yana hammada har xil tushuncha bo'lyapti ekan. Nomer taqish uchun biz bergan hujjat bilan merovga borishsa, u pravasi bor odam bo'ladimi, pravasi yo'q odam bo'ladimi, masalan, ayol kishi nomida bo'lishi ham mumkin. Bu odamlar ham xohlagan odam nomiga oformit bo'ladi. Xo'p, keyingi qismi bunga bugungi kun holatida 1 million 400 ming so'm to'lov ketyapti. Tushunarli. Nomer taqish uchun. Nomer taqish uchun 1 million 400 ming so'm. Hozirgi kungi narxi. Bugungi kundagi narxi 1 million 400 ming so'm. Juda ham yaxshi. Bundan tashqari hozir bizda elektr bilan harakatlanuvchi batareyalarimiz ham bor. Kabinkali ekan-a bu? Bu kabinali. O'rtacha yurish masofasi 60-70 km. Biz 50 km'dan ortiq yurishga garantiya beramiz. Xo'p. Bu mototsikllarimizning narxi kreditga beradigan narximiz 25,5 million so'mni tashkil qiladi. 25,5 million so'mga mahalla hokim yordamchisidan tavsiya olib, o'zlarini hududiy biriktirgan bankga kredit shartnoma imzolagan bo'lsa, bizga kelib, bemalol shartnoma qilgan holatda 3 daqiqani o'zida olib ketishlari mumkin. Bu qasa onlayn ijtimoiy tarmoq orqali bizga elektron kluch orqali olasiz. Smart market orqali savdo qilishsa, biz ham shartnomamizni imzolab, manzillarga o'zimiz tomonimizdan bepul yetkazib beramiz. Yaxshi, demak 25 million so'mga kredit asosida olishlari mumkin. 25,5 million so'm. Necha oyga endi uni nimasi, necha yillik muddati? 48 oygacha o'zlari tanlashgan bo'lishadi. Ya'ni ariza jo'natishda o'zlari 12 oydan 48 oygacha tanlasa bo'ladigan joylari bor. Xohlagan muddatlarga o'zlari tanlab olishadi. Ozroq muddatga bo'lsa narx sal pasayadimi, shunaqa bo'ladimi? Bizdan berilish narxi o'zgarmaydi. Faqat to'lovlarda o'zlarida tanlash xohishi bo'ladi. Mahalla hokim yordamchisi o'zi biladi qanaqa to'lov chiqishini. Ular ko'rishlari mumkin. Demak, aytib o'tgan sanangizni xohlasa 1 yilda to'lasin. Tanlov bo'yicha xohlasa 2 yil, 3 yilga nima qilib? O'sha aytilgan summa shuncha qoladi. Yaxshi, 25 million 500 ming so'm ekan. Necha tonnalik endi bu uka? Bizda hozir kunda akkumulyatori 68 ek, orqa borti 2 metr bo'lganligi uchun 1,5 tonnalik deyishadi. 1,5 tonnalik deyiladi buni. Sababi akkumulyatorlari 6-68 ek. Plus orqa borti 2 metr bo'lganligi uchun 1,5 tonnali deyishadi. 1,5 tonna. Biz 1 tonna tavsiya qilamiz. Tushunarli. Demak, o'zi asli 1,5 tonna, lekin 1 tonna deb tavsiya qilinar ekan, hurmatli obunachilar. Oshirmasdan kamaytirib gapirilar ekan. Demak, bemalol 1,5 tonna nima qilsa bo'ladi? Tom qismlarda luklargacha bor ekan, ichlar salonlari ham bemalol 2 kishi joylashib yursa bo'lar ekan kabinkamiz. Zo'r. Xo'p. Bagaj qismimiz, kuzovimiz, do'stlar. Zapaski balonlar bor ekan, taglarining ko'rinishi juda ham chiroyli ishlangan, mustahkam sifatli ishlar qilingan. 1 tonnaga deb aytib o'tilar ekan, asli 1,5 tonnaga bemalol yuk ko'tarish nimasi imkoniyati bor. Keyingisi qanaqa? Bu qishloq xo'jaligi patrollari buni dalalarda hayvonlarga o'tkazish uchun mo'ljallangan
sababi dalalar ichidan dalalar orasidan bemalol yura oladi. Bemalol yura oladi. Buni akkumulyatori 670 amperli akkumulyatordan iborat. Ya'ni 72 ga 70 akkumulyatorli bo'ladi. Tushunarli. Keyingisi, bunimiz o'rtacha 1 tonna. 1 tonnalik. Keyin 500 kiloligimiz bor. Keyin masalan, xojonalarimiz, xoja buvalar haydashyapti, 30 kilolarimiz ham mavjud. Undan tashqari oilaviy o'sha hozir kunda urf kirgan, ya'ni 30 kilomizni kabinasiz varianti. Usti ochiq, usti ochiqli. Albatta bu xohlasa orqasi xohlagan yuklarini tashishadi. Xohlasa mamdo qilib nevaralari bog'chaga, maktabga olib borib kelish imkoniyati mavjud. Zo'r, demak o'rindiq ham bo'lar ekan. Bemalol orqaga 2 kishi, 3 kishini sig'dirsangiz bo'lar ekan. Bemalol. Zo'r. O'sha imkoniyat cheklangan yoki yoshi katta hoji buvalarimiz uchun bularni tariflar shart emas, hamma bilchada sidenalari suriladi. Orqasida bozorlik uchun alohida qutilari ochiladi. Yaxshi. Undan tashqari dastavkada ishlaydigan akalarimiz, ukalarimiz uchun o'rtacha 80-100 km yurib beradigan skuterlarimiz mavjud. Ular ham narxlari aytib o'tmayotganimiz sababi mototsikllarimiz, ya'ni hozirgi ko'rsatilgan alp mototsikllarimiz, 3 tonnali mototsikllarimiz ham naqd pul ko'rinishida sotib olishadigan bo'lsa, biz katta chegirma qilib beramiz. Barcha qo'shimchalarini qo'shib beramiz. Kaska, sumka, kluch nabor. Undan tashqari narxida ham katta pris qilib beramiz. Mana kabinali motorollerlarimiz elektr olishsa ham naqd pul ko'rinishida agar oladigan bo'lsa, savdo qilsangiz bo'lsa, katta chegirma mavjud. Hammasiga. Demak, naqd pulga katta chegirma qilib beriladi narxida. Mavjud. Albatta, xo'p, ushbu skuterlarimiz 12 oydan 24 oygacha uzum nasiya, yo'qolsa zudmal, yo'qolsa anor bank yoki allo smart ilovalari orqali bemalol muddatli to'lovga xarid qilishsa bo'ladi. Nabiyev Texno degan korxonamiz mavjud. Korxonamiz barcha to'lov ilovalarda o'zi bor. Xohlaganlari tanlab bemalol Nabiyev Texnodan tanlab sotib olishlari mumkin. 12 oydan 24 oygacha dedingizmi? Albatta. Yaxshi, skuterlarimiz, hurmatli obunachilar, bemalol muddatli to'lovga olishingiz mumkin ekan. Uzum Market orqali, Anor Bank orqali barchasi bor ekan, xudo xolasa. Xo'p, motoblok. Bu haydov moto kultivatorlari. Ushbu haydov kultivatorlari 7 benzinlik, 7 ta ot kuchiga ega. Ushbu moto kultivatorlarimizni 84 oy muddatga, ya'ni 7 yil muddatga kredit hisobiga oilaviy tadbirkorlik dasturi asosida sotib olishlari mumkin. Tushunarli. 15 ta ot kuchiga ega. Benzinligi, benzinlisi ham, ya'ni salarkalagi ham mavjud. Tushunarli. Bundan tashqari mayda turibdi. Haydov turish jatka deydimi? Bu makkani ham uradi. G'o'zapoyani ham uradi. G'o'zapoyani ham uradi. Bug'doy, g'o'zapoy bemalol ura oladi. Yo'q. Barcha beda bo'ladimi, makkami, g'o'zap hammasi universal urish qobiliyatiga ega. Benzin dvigatel bilan jihozlangan. Benzin qancha rasxod qiladi bu? O'rtacha soatiga 2-3 litr rasxod qiladi. O'rtacha 2 litr rasxod qiladi soatiga. O'rtacha soatiga 2 litr rasxod qilar ekan jatkimiz, hurmatli obunachilar. Bu juda ham ommabop bo'ldi. Hozir juda ham qulay ishlashga, juda ham foyda beryapti. Ko'pchilik foydalanyapti. Bemalol shu narsa ham bor ekan. Xarid qilishingiz mumkin. Buni ham muddatli to'lovga beramizmi? Albatta, bu ham 84 oy muddat, 84 oygacha hisobiga olsa bo'ladi. Ya'ni 7 yilgacha. Oilaviy tadbirkorlik dasturi doirasida. Undan tashqari shartlari bo'lsa, yoki plastiklarda yaxshi aylanmaga ega bo'lgan fuqarolarimiz 12 oydan 24 oygacha, ya'ni boya aytib o'tganimdek, uzum nasiya, zudmal, anor bank, allo smart ilovalari orqali olishlari mumkin. Bundan tashqari holatlarda oilaviy tadbirkorlik dasturi doirasida 84 oygacha. Juda ham zo'r, demak, variantlar juda ham ko'p ekan, hurmatli obunachilar, hurmatli yurtdoshlar. Misol uchun, yoshi katta otaxonlarga o'z bo'y kesimlaridan, yoshlardan kelib chiqqan holatda skuterlarni ham tavsiya qilamiz. Ya'ni farzandlari qayerdadir ishlasa, kelib bizdan skuter xarid qilib bemalol sovg'a qilishlari mumkin. Undan tashqari men otamga, yo'qolsa bir qanaqadir muhtoj odamga, ya'ni masjidga borib kelish uchun yaqin bir qo'shnisi bo'lishi mumkin. Ularga ehson tariqasida beramiz deysa,
qanaqadir bunga bizga podarishni qilib ber desa, biz deylik qo'shimga, dadamga, otamga, o'g'limga yoki o'zimga xohlagan joylarga yozib beramiz. Mana bu kuluvchilarga bantiklar taqib podarishni qilib beramiz. Yaxshi, sog'liga moslab. Bekor bilan xudo xolasa hali ko'rishmadik, nasib bo'lsa bugun ular bilan ham kelishib olamiz. Sovg'a bob qilib o'rab bantiklar qilib berish. Ya'ni hozir totdi ber, totdiman ber. Hozir asa moda bo'layapti nimadaqa? Albatta. Bayramona. Xohlagandek qilib, bayramona qilib, bayramona kayfiyatda qilib berilar ekan. Xohlagan odamlarga sovg'a sifatida olib berishlari mumkin. Juda ham zo'r. Demak, hurmatli obunachilar, kela orasizlar, narxlari qulay, naqd pulga bo'lsa chiroyli qilib chegirma qilib beraman deb Murodjon ukamiz o'zlari va'da beryaptilar. I yana plus tarafi muddatli to'lovga 2 xil yo'nalishda olishingiz mumkin ekan, 12 oydan 84 oygacha va o'sha Uzum Market, Anor Bank orqali ham bemalol xarid qilishingiz mumkin ekan. O'zi bu yog'i sizning sharoitingizga qarab o'zingiz variantni tanlashingiz mumkin. Bizda hozir yana bitta yangilik qo'shilgan. Aha. Avval kimgadir yaxshilik qilgansiz. Ya'ni qandoq qilib? Qaysi bir tanishingizga yoqsa, qarindoshingizga nomingizga kredit olib bergansiz, haqiqiga ega bo'lganingiz uchun. Xo'p. Lekin u vaqtida qaytarmagan. Endi bu bilan o'z-o'zidan kelib chiqadiki, kredit tarixingiz slabiy, ya'ni yomonlashib qolgan. Endi biz kredit tarixi yomonlashib qolgan, lekin hali ham ish joyiga ega bo'lgan odamlarga kredit hisobiga xohlagan tovarlarni berishimiz mumkin. Ya'ni Allos Smart orqali kelishadi bizga plastiklari, plastik karta, SMS xizmati ulangan telefon raqamlari, plus pasportlar bilan kelsa, biz albatta tekshirib, oyiga necha pullik to'lovgacha bo'lgan mahsulot bera olishimiz haqida ularga tushuntiramiz. Narxlarimiz ma'qul kelsa, muammo yo'q. Demak, ularga ham ajratib beramiz. Endi kredit tarixim yomon deb o'ylanib o'tirishlar shart emas, bemalol kelishuv usullari. Yaxshi. Faqat o'sha oylik to'lovlarga imkoniyatlari bo'lsa bo'ldi. Shartlari bo'lsa, ya'ni o'tib turgan bo'lsa, o'sha plastik kartalarga pul tushib turgan bo'lish kerak. Minimum 6 oy davomida. Ha, minimali 6 oy davomida. 6 oy davomida kartangizga pul tushib turgan bo'lishi kerak. Variantlar juda ham ko'p ekan. Kela orasizlar, mana tepamiz Osten, o'sha lift va eskalatorlar nimasi bordi oldin, shu hali ham turgan. Bemalol kelasizlar, bu yog'i esa Shanba bozori. Telefon nomerlari, ikkita nomerlarni qo'yib qo'ydik. Murojaat qilinglar, qaysi mahal bo'lsa, kunduzi kelmoqchi bo'lsangiz, soat ertalabki 8 dan kechki soat 8 gacha tashrif buyurib, qaysi bir ma'qul bo'lsa, shu yerdan xarid qilishingiz mumkin. Murojon, rahmat sizga. Ishlarga omad, salomat bo'ling. Obunachilarga katta rahmat. Aha, murojaat qila olasizlar. Xohlasa obunachilarimiz murojaat qilsa, narxlarni juda ham yengil qilib berasiz degan umiddaman. Xotirjam bo'ling aka. Aha. Men sizga obunachilaringizga aytaman, aka o'zidan keldi desa, narxlarni ko'rib, barcha joydan ko'rib, tekshirib kelishsin. Aha. O'sha joydan hamma joyda arzon qilib beramiz. Bo'ldi gap yo'q. Ko'rib narxlar solishtirib, aha, aka o'z obunachilarga yana ham arzon qilib beradi. Juda ham zo'r. Rahmat Murodjon, ma'lumotlar uchun. Ishingizga omad, salomat bo'ling. Xo'p, demak, hurmatli obunachilar, ma'lumotlar berib o'tdik. Ma'qul bo'lsa, narxlar bemalol solishtirib kelishingiz mumkin. Xarid qilishingiz mumkin. Mana telefon nomerlari turibdi. Kelish imkoniyati borlar. Yaxshisi kelganingiz ma'qul. Narxlar hammasini yozib qo'yilgan. Bemalol ko'rib xarid qilishingiz mumkin, ma'lumotlar yozilgan hammasiga. Endi narxlarni ham aytib o'tsak, uzoq bo'lib ketardi videomiz, cho'zilib ketib qolardi. Kelinglar, ko'ringlar yoki telefon orqali narxini bilishingiz mumkin. Telegramlar bor ekan Nabiyev Texno va Instagramlar bor ekan Nabiyev Texno deb yozsangiz chiqib keladi. Rahmat e'tiboringlar uchun. Sizlar bilan har doimgidek kanal admini Azamjon bo'ldi. Videoyimiz foydali deb hisoblasangiz, bittadan like bosib qo'yish esdan chiqmasin va mana shunaqa texnika olmoqchi bo'lib yurgan tanishlaringizga Telegram, Instagram, WhatsApplarga podlitsa qilib qo'ysanglar, sizlardan minnatdor bo'lgan bo'lamiz, xursand bo'lamiz. E'tiboringlar uchun rahmat. Videoda xato kamchilik bo'lgan bo'lsa, sizlardan uzr so'raymiz. Keyingi mana shunaqa foydali videolarda ko'rishguncha sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.